dancing in your halo. Barchaga salom azizlar, sizlar bilan Kaizo. Ushbu videorolikda biz sizlar bilan Minecraft, lekin oddiy tuxumdan juda ajoyib narsalar chiqadi. Bizning maqsad esa olmos topish. Qani ketdik. Xo'p azizlar, biz paydo bo'ldik. Qandaydir o'rmonning ichidamiz, sigirlar yuribdi. Kelinglar daraxt sindirib boshlang'ich predmetlarni yasab olamiz. Xo'p, bizda toshdan yasalgan tapor bor. Endi bemalol ko'proq daraxt yig'ib olishimiz mumkin. Mening hozir qiladigan ishim birinchi navbatda tovuq topish, keyin uni zabor orqali bir joyga qamash va undan tuxum berishini kutish. Xo'p, menimcha shuncha daraxt yetadi. Keling bir boshqa joylarga borib aylanib kelamiz. Oh, savanna boshlanyapti. Ajoyib, yangi biom. Xo'p, voy. Oh, qishloqcha. Nahot qishloqchani oldida spawn bo'lgan bo'lsam, juda yaxshi. Bu yerdan nima olsak bo'ladi? Qog'oz. Yaxshi. Kravatni olamiz, har ehtimolga qarshi. Agar tun bo'lib qolsa, agar kravatda mazza qilib dam olib tong ottiramiz. Xo'p, mana bu yerda bir to'da tovuqlarni ko'ryapman. O'sha tovuqlarni ishlatsak bo'ladi. Kelinglar boshlanishiga zabor yasab olaylik, chunki zabor bizga juda kerak bu ishda. 21 ta zabor turg'icha qilib qo'yamiz birinchi navbatda. Obbo, yetmadi. Tovuqlar qochib ketmasligi uchun ikkinchi qo'limga olib qo'ydim hozircha. Xo'p, kelinglar. Xo'p, boshlaymiz. Bo'lmasam 1, 2, 3 tak. Ajoyib. Endi tuxum tug'ishini kutsak bo'ldi. Kelinglar yana bir ikkita tovuq olib kelamiz. Agar bu yerda albatta bor bo'lsa, tabiat chiroyliligini qarang. Wow. Mana tong ham otdi azizlar. Territoriyamizni birozgina kattalashtirib olamiz. Xo'p, tuxum bormi, yo'qmi? Afsus, hozircha yo'q. Nahot bu yerda tovuq bo'lmasa bironta ham. Mushuk. Tovuq. Yaxki. Kelo. Bir o'zingsan yo sheriklaring bormi? Mayli, kelaver. Tuxum. Nahot tuxum bo'lsa. Kecha. Ajoyib. Kim och qoldi? Katta bo'ladi. Shunchasi ketdi. Yo'q, bo'ldi, bermayman boshqa. Xo'p, kelinglar birinchi tuxumlarimizni sindirib ko'ramiz. Ichidan nima chiqargan qani. Agar olmos chiqsa, eslatib o'taman, bo'ldi. Challenge yakuniga yetgan hisoblanadi. Biz maqsadimizga erishgan hisoblanamiz. Xo'p, birinchi tuxumdan olmos tapor. Yo'q, olmos tapor bo'lmaydi, chunki olmosni o'zi kerak. Xo'p, effektivность 4, ajoyib, juda ajoyib. Xo'p, ikkinchisidan kirka. Qanaqa kirka? Iron. Temir kirka Unbreaking 3 bilan va jo'ja ham chiqdi. Yana biron joy borib kelsam zo'r bo'lardi. Kirkani ham ishlatib ko'rardimmi balkim. Oddiy Unbreakingga, ya'ni tez sinmaydigan rejimdagi o'qitilgan kirka. Unchalik ham yaxshi narsa emas. Lekin mana bu tapor, gap yo'q. Effektivность 4 bilan juda tez chopar ekan. Ajoyib. Xo'p, kelinglar. Yana bormi? Uzoqda ekansan. Kel. Va nihoyat yana 3 ta tovuq olib kelyapman. 3 ta, ikkita, bittasi jo'ja hali. Xo'p, bizda ikkita tuxum bor. Hozir ikkalasini ochsak agar iloji bo'lsa, olmos, iltimos. Nezerit blok bilan ishton qanaqadir. Protection 3. Nezerit ingotlarimiz bor. Yana almas kirka. Xo'p, hozircha unchalik yaxshi emas.
kelinglarda shaxtaga tushamizda olib kelamiz almas topishga harakat qilamiz. Bitta lapatka ham kerak bo'ladi. Kelinglar, hozir oddiy toshdan yasab olamiz. Ko'mir topsa yaxshi bo'lardi. Fakir yasab olardi-da, ishimiz bir muncha. Mana ko'mir. Voy, silk toch. Sholko'y kasaniyasi bor ekan buni. Oddiy unbreaking bilan sindiramiz. Agar olmos topsak, demak, u bilan sindirib bo'lmas ekan. Sholko'y kasaniya o'zi yomon narsa emas, faqat bizni ishda bu unchalik kerak ham emas. Bor, kelinglar endi davom etamiz almos qidirishda. Primoy tagga tushib ketsak ham, menimcha hech narsa bo'lmaydi. Suv. Xo'p. Faqat lava chiqmasa bo'ldi tagdan. Sal qoldi. Temir. Kim edi u? Skelet. Xo'p. Hozircha temir bilan misdan boshqa normal narsa chiqqani yo'q. Oltin. Yo. Oppo. Kelingda yana prem pastga kirishni boshlaymiz. Chunki eng pastda olmoslar ko'p bo'ladi deb eshitganman va ko'p topganman ham. Oltin. Xo'p, menimcha qaytib, oltin, yana oltin topdim. Nechta oltin? 1, 2, 3. Olmos. Bitta, ikkita, 3 ta. Ajoyib, 3 ta olmos. Bo'ldi, video oxiriga yetdi deb o'ylayman. Hozir olmasam olaman-da. Xo'p, mana. Bo'ldi, tamom. Video oxiriga yetdi. Xo'p, mayli, kelinglar, tepada qolib ketgan tuxumlarni ham ochib ko'ramiz. Balki unlardan biror narsa chiqar. Xo'p, u nima? Nima qilyapsiz meni kravatimga? Turing, uyalmaysizmi? Axir sizni qishlog'ingizdan o'g'irlab keldim-ku buni. Xo'p, ana ketdilar. Qanaqadir tuman, juda chiroyli manzaraga gap yo'q. Xo'p, shuncha tuxum, ajoyib. Xo'p, kelinglar, hammasini olib, hammasini ochib chiqamiz. Tak, 11, 16, bir stakdan ko'p bo'lar ekan. Tak, 20 ta tuxum. Vau. Bir tunda shuncha tuxum tug'ishadi deb o'ylamagandim rost, ochig'i. Xo'p, do'stlar, slotlarni maksimalni yo'q qilib tashladim. Ko'ramiz qani nima chiqar ekan 20 ta tuxumda. Birtadan shuncha narsami? Voy. Yana bitta tuxum tug'ishini kutib o'tirsam bo'ldi ekanda. Event bor yana. Uchoq. Olmos bor. Xo'p, qolganlarni ham ochib tashlaymiz. Temir, botinka, asbob uskunalar, Endermanni qovurilgan jemchugin. Yaxshi. Qanaqadir shapka, ajoyib. Tak, yana. Voy. Shuncha narsa. Keyin bironta anonga tashlaymiz. Butun slotlarim to'lib ketdi bu narsalardan lekin. Xo'p, nima bor kiyadigan? Shalka 3 ta. Xullas do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosing, albatta izoh qoldiring va do'stlaringizga ulashing. Hammaga xayr, ko'rishguncha sog' bo'ling.